Bismillahir rohmanir rohim. Muhtaram aziz birodarlar, aka ukalarimiz, opa singillar, Alloh taologa shukronalarimiz bo'lsin, siz va bizlarni mo'min musulmon qilib yaratdi. Mo'min musulmon odam, azizlar, doim yaxshi gumonda bo'ladi. Yomon gumondan, o'zimizcha xulosa qilishlikdan saqlanishligimiz kerak. Zero bugun jamiyatimizda mana shu bir og'ir illat tarqayapti. Bilmasdan o'zicha baho berish. Ayniqsa keyingi paytda ijtimoiy tarmoqlarda ayollarimizga nisbatan kimidir onasi, kimidir opasi, kimidir jufti haloli, kimidir qizi, uni yomonlikda, fahshda, buzuqlikda gumon qilishlik, hatto ochiqdan ochiq ayblash holatlari ko'payyapti. Bu shariatda qazf deyiladi, azizlar. Juda og'ir gunoh. Hayotda ham, bu dunyoda ham, u dunyoda ham javobgarligi katta. Bir mo'mina, muhsina ayolni siz bilmasdan turib hukm chiqarmang. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalam davrida gumon qilib mana shunaqa qazf qilganlarni jazolangan. Hozir bizni qonunimizda ham mana shu tuhmatlarga jazo bor. Mana eng yomoni, Alloh taolo aytyaptiki: "Vala taqbalu lahum shahadatan abadan." Ularni hech qachon guvohligini qabul qilmanglar, deyapti. Qarang, bitta mo'mina, muslima ayolni buzuqlikda ayblab, fahshda ayblagan inson shuni isbotini qilib bermas ekan, o'sha odamni umrini oxirigacha biror narsaga guvohligi o'tmas ekan. Qanchalik dahshat bu, shuncha ishonchsizlik bo'lar ekan. Shuning uchun ham bu narsadan juda ham saqlanish kerak, azizlar. Hatto bunday qazf payg'ambarimiz alayhissalomning jufti halollari, barcha mo'minlarni onasi bo'lgan Oyisha onamizni boshiga tushganlar. Shundan keyin bu oyat nozil bo'lgan. Aslida bu oyatni sababi mana shu: Oyisha onamiz payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam bilan bir safarga chiqqanlarida safarda orqada qolib ketganlar. Eng oxirida qolib, narsalarni yig'ishtirib kelishga mas'ul bo'lgan bir sahoba bo'lganlar, Ibn al Muattal roziyallohu anhu. Oyisha onamizni oldiga kelib, tuyalarini cho'ktirib, tuyasiga o'tkazib ketganlar. Boshqa hech narsa bo'lmagan. Axir Oisha Siddiqa roziyallohu anho mo'minlarni onasi, rasulimizning jufti halollari edi. Ana o'shani ko'rgan munofiq Ibn Salul va shunga o'xshaganlar: "Eshitdinglarmi, orqada Oyisha bilan Ibn al Muattal qolib ketibdi, nima bo'pti ekan?" degan gaplarni tarqatgan. Bu gap qanchalik darajada Oyisha onamizga og'ir botgan, bu haqida biz alohida maizalar qilganmiz. Oyisha onamizni o'zlarini gaplari bor: "Shu gapni eshitganlarida yig'laganimdan jigarlarim, o'pkalarim bo'linib ketdi deb o'ylaganman", degan gaplari bor. Mana shunday qazib bo'lgan. Shundan keyin Oyisha onamizni pokligini isbot qilib oyat tushgan va oyatning davomida Alloh taolo yana bundan keyin kimga tuhmat qilsa, to'rtta guvoh keltirmas ekan, u fosiq ekanligi va bunday insonni guvohligi qabul qilmasligi va bunday inson jazoga mustahiq ekanligini aytib oyat tushgan. Shuning uchun judayam hushyor bo'lishimiz kerak, azizlar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam aytadilarki: "Ijtanibu zonna fa inna zonna akzabul hadis", deydilar. Bu hadis ham muttafaqun alayh. Ya'ni Rasulimiz alayhissalom aytyaptilarki, gumondan saqlaninglar, zero gumon eng yomon yolg'on so'zdir, dedilar. Ya'ni siz noto'g'ri gumon qilasiz va natijada siz yolg'on gapirgan bo'lib qolasiz. Shuning uchun ham biror bir kishini tashqi ko'rinishiga qarab birdaniga bu bahoni berib yuborish kerak emas. Haqoratlar bo'lib ketadi internetda. Aytaylik, kimnidir ko'rsa, unga izohlarda haqorat berish, so'kish. Kechirasiz, siz haqorat qilayotgan bu ayol kimnidir onasi, kimnidir jufti haloli, kimnidir opasi, kimnidir singlisi. Shuning uchun hech qachon jamiyatimizdagi muslima ayollarimizga nisbatan mana bunday tuhmatlarni qilib yuborishlikdan saqlanish kerak. Undan ko'ra tilimizni yaxshi narsalarga burib, duo qilib yuraylik. Alloh taolo Qur'onda bizga o'rgatadi: "Robbana la tuaxidna in nasina aw axtana", deydi. Ey Robbim, agar unutgan bo'lsak yoki xato qilgan bo'lsak, bizga jazo berma, deydi. Shuning uchun har bir insonni obro'si, sha'ni, nomi u insonning hayoti kabi muqaddasdir. Unga tegmang. Har bir insonni yaxshi gumon bilan qarshi oling. Va eng muhimi, agar birov sizga gunohkordek tuyulsa ham, sukut saqlang. Balki sukutingiz tufayli jannatga kirsangiz, kim biladi? Alloh bilguvchi. Gapirsang, yaxshi gapni gapir. Agar yaxshi gapni gapirmasang, unda sukut saqla, deydilar. Insonlarni do'zaxga sudraydigan narsasi mana shu tili, azizlar. Alloh tilimizni to'g'ri yo'lga boshlasin.